Afg'oniston bo'ylab hayitni nishonlash davom etmoqda. Faryob markazi Maymana ham bugun bayram bahona ko'chalarga chiqqan odamlar bilan to'lgan. BBC muxbiriga ko'ra, davomli noqarorliklardan charchagan mardum bunday bayram kunlarini g'animat biladi. Hayitda yaqinlarni ziyorat qilish va bolalar bilan sayr va tomosha odatdir. Bolalarni Maymana parkiga olib borgan Muhammad Yoqub hanuz xavotirlari armaganini aytadi. Jang jadoldan bek xasta bo'libmiz. Bir tak bo'lsa mana shu tim mana shu nimalarga patoqlarga uriladi, faqat yuragim bir nima bo'ladi. Menku mayni urib tikishi bir takam bo'lsa, yuragim takon topadi.